Davlatimiz rahbarining tegishli farmoniga ko'ra, O'zbekiston Respublikasi davlat mustaqilligining 30 yilligi munosabati bilan mamlakatimizning iqtisodiy qudratini mustahkamlash va yangi O'zbekistonni barpo etishdagi xizmatlari uchun davlat xizmatchilari, tadbirkorlar va ijtimoiy-iqtisodiy sohalar xodimlaridan bir guruhi mukofotlandi. Ular orasida vohadoshlarimizning ham borligi barchani birdek quvontiradi. Erkin va faravon hayotimizning kafolati bo'lgan Istiqlol shodiyonalari munosabati bilan viloyat ichki ishlar boshqarmasi ham tadbir tashkil etildi. Unda respublika huquq-tartibot organlarining mas'ullari, boshqarma boshlig'i va o'rinbosarlari hamda shaxsiy tarkib. Davlatimiz mustaqilligining 30 yillik tantanalari bois turli darajadagi orden, medal va ko'krak nishonlari bilan taqdirlanganlar jam bo'lishdi. Jangovar bayroq qarshi olinib, davlatimiz madhiyasi ijro etilgandan so'ng O'zbekiston Respublikasi ichki ishlar vazirining ichki ishlar organlari xodimlariga yo'llagan bayroq tabrigi o'qib eshitirildi. Darvoqa, rag'bat hamisha kishini ruhlantirib, kasbiga nisbatan mehri va sadoqatini chandon oshirishga xizmat qiladi. Shu boisdan bo'lsa kerak, yurt tinchligi va fuqarolar xavfsizligini ta'minlashdek sharafli va ayni paytda mas'uliyatli kasb egalarining xizmatlari har doim hukumat e'tiborida. Bu jihatlar tadbirda so'z olgan viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i tomonidan ham e'tirof etildi va ta'kidlandiki, tizimdagi shaxsiy tarkibga ko'rsatilayotgan e'tibor va g'amxo'rlik albatta uning jamiyatdagi nufuzini yanada oshirishga xizmat qilib, xodimlarning jasorat ko'rsatishiga zamin yaratadi. Boshqarma boshlig'i nutqi davomida burchini ado etish chog'ida mardlik va vatanparvarlik ko'rsatgan xodimlarni birma-bir tilga olib, o'zining samimiy tilaklarini bildirdi. Shundan so'ng faoliyati davomida safdoshlariga o'rnak namuna bo'la olgan xodimlar birin-ketin taqdirlandi. O'zbekiston Respublikasiga, xalqiga va prezidentimga sadoqat bilan xizmat qilaman. Xizmat faoliyatimiz jarayonida davlat xavfsizlik xizmat chegara qo'shinlari bilan olib borgan hamkorlikdagi faoliyatimiz davlat xavfsizlik xizmat chegara qo'shinlari qo'mondonligi tomonidan yuksak qadrlanib, davlat xavfsizlik xizmat chegara qo'shinlari a'lochisi ko'krak nishoni bilan taqdirlanib, rag'batlantirildi. Ushbu rag'bat bizga kelajakdagi faoliyatimizga hamda hamkorligimiz uchun yuksak poydevor bo'lib xizmat qilishga kafolat beramiz. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vaziri tomonidan a'loq xizmatlari uchun ko'krak nishoni bilan taqdirlandim. Buning uchun albatta vazirlik hamda boshqarma rahbariyatiga minnatdorchilik bildiraman. Kamtarona mehnatlarimizni, xizmatlarimizni shu darajada mukofotlagani uchun. Albatta bu mukofot kelgusi faoliyatimga yanada kuch g'ayrat bag'ishlaydi. Fuqarolarning tinchligini, xavfsizligini, jamoat tartibini saqlashda kelgusida kuch g'ayratimni ayamayman. Shu munosabatdan foydalanib men barcha O'zbekiston xalqini O'zbekiston Respublikasi mustaqilligining 30 yilligi bilan tabriklayman. Mustaqilligimiz abadiy bo'lsin. Bayram tadbiri Fayzli dasturxon atrofida davom etdi. San'atkorlarning chiqishlari esa ishtirokchilarga shodiyona shukuhini ulashdi.